Rossiyalik чёткий okam bor. Sherali akamni qalbi beg'ubor. Toshkentdami, Rossiyadami? Ko'chalarda yurar beozor. Qo'qonlikman. Qo'qonliklar o'zlari turar. Qo'qonliklar hech qachon qaytmas. Ichlaridagi dardlarini qo'qonliklar hech kimga aytmas. Молодец. Muammoni o'zi yechadi. Gapirmaydi. Aybing bo'lsa darrov kechadi. O'z ishini doim ustasi. Sher akam juda ham yaxshi. Rossiyami, Amerikada har kuni ishlari zo'r juda. Sher akamni hurmat qiling. Sher aka iymonli biling. Sher Rahmat aka, aka. omad. Gap yo'q, rahmat. Sog' bo'ling.